qilsin. Agar onang hayot bo'lsa, har luqmangda lazzat bor. Onang agar hayot bo'lsa, g'amlarning bari bekor. Onang agar hayot bo'lsa, sendan baxtli odam yo'q. Didoridan quvvat olib, xotirjamsan, ko'ngling to'q. Onang, onajoning omon bo'lsa. Agar onang hayot bo'lsa, doim bag'ring butundir. Bilgin qayga qo'ling cho'zsang, beshak qo'ling uzundir. Onang agar hayot bo'lsa, yoshlanmaydi ko'zlaring, har tong olib duosini yorug' bo'lar yuzlaring. Onang agar hayot bo'lsa, porlab turar chirog'ing. Yo'llar bosib charchamaysan, yaqin bo'lar yirog'ing. Onang agar hayot bo'lsa, hech darbadar kezmaysan. Otang o'tgan bo'lsa hamki, otang o'tgan bo'lsa hamki, yetimliging sezmaysan. Onang, onajoning hayot bo'lsa. Ilohim baxtingizga onajoningiz omon bo'lsin hamisha. Vijdonin sotganlar yig'lamaganda, gunohga botganlar yig'lamaganda, birovni yig'latib rohatlar qilib, didasi qotganlar yig'lamaganda, o'zingiz aytganda turib mardona, siz nega yig'laysiz? Yig'lamang ona, yig'lamang munisim sadqai ko'z yosh, bandasiga yolg'on, yaratganga fosh. Sochingizni bitta oq tolasiga dunyo arzimaydi, dunyo bag'ri tosh. Tirnalgan qalbimni tig'lamang ona, siz nega yig'laysiz? Yig'lamang ona.